Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi brifingda Ustransgaz aksiyadorligi jamiyati gaz transport tizimi obyektlarini 2021-2022 yillar kuz-qish davrida barqaror ishlashga tayyorlash bo'yicha amalga oshirilgan ishlar to'g'risida ma'lumot beramiz. Gaz transport tizimi obyektlarini 2021-2022 yillar kuz-qish davrida barqaror ishlashga tayyorlash bo'yicha joriy yilning mart oyida tizim korxonalari kesimida 2021 yilda amalga oshirilishi lozim bo'lgan chora-tadbirlar reja grafiklar ishlab chiqilib, tizim korxonalariga yuborilgan. Unga ko'ra magistral gaz quvurlarining 1132 km uchastkasida 88.2 km nuqsonli qismlarni kapital ta'mirlash rejalashtirilgan bo'lib, amalda 93.7 km belgilangan rejaga nisbatan 106% ga kapital ta'mirlandi yoki o'tgan yilga nisbatan 60.3 km ga ortiqcha bajarildi. Magistral gaz quvurlarining 117 km uchastkasini rekonstruksiya qilish rejalashtirilgan bo'lib, amalda 142 km belgilangan rejaga nisbatan 121% ga rekonstruksiya qilindi. Bu ko'rsatkich o'tgan yilning mos davriga nisbatan 50.2 km ga ortdi. Magistral gaz quvurlarining nuqsonli uchastkalarini ta'mirlash vaqtida mazkur uchastkalardagi qoldiq tabiiy gaz hajmlarini mobil kompressor va gaz taqsimlash stansiyalari orqali olinib, jami 19 million 700 ming m3 tabiiy gaz iqtisod qilinishiga erishildi. Magistral gaz quvurlarining 2703 km uchastkalarida porshin orqali tozalash ishlari bajarildi. Magistral gaz quvurlarining texnik holatini o'rganish maqsadida 1362 km uchastkalarda quvur ichki sirti diagnostika ishlari bajarilmoqda. Shundan 598 km uchastkalarda ishlar to'liq yakuniga yetkazildi. Magistral gaz quvurlarining texnik holatini tekshirish uchun shurf ishlari bajarilishi rejasi 1797 dona bo'lib, amalda 1853 tonaga bajarildi. Magistral gaz quvurlarining yer ustidan o'tgan joylari, kirish chiqish qismlari izolatsiya qoplamasini tekshirish va ta'mirlash 801 tega bajarildi. Magistral gaz quvurlarining liniya qismlaridagi berkitish moslamalarini taftish qilish rejasi 1132 ta bo'lib, amalda 1135 tega bajarildi. Magistral gaz quvurlari himoya mintaqalaridagi 2410 ta noqonuniy qurilmalarining 1553 tasi bo'yicha noqonuniy bo'yicha hujjatlar jamlanib sudlarga taqdim etildi. Ularning 800 784 tasiga sudning hal qiluv qarorlari chiqarildi. Qolgan 860 tasini sudlarga taqdim etish yuzasidan zaruriy choralar ko'rilmoqda. 126 ta gaz taqsimlash stansiyalarining rekonstruksiya qilish, mukammal ta'mirlash va yangidan qurish rejalashtirilib, mazkur ishlarning kundalik nazorati yo'lga qo'yilgan. Bugungi kunga qadar 36 ta gaz taqsimlash stansiyalarida qurilish montaj ishlari to'liq yakunlandi. 15 ta gaz taqsimlash stansiyalarida texnologik qurilmalarni almashtirish ishlari olib borilmoqda. Qolgan 67 tasida bino va inshootlarni qurish va obodonlashtirish bilan bog'liq ishlar amalga oshirilmoqda. Ushbu ishlarni yakunlash joriy yilning 1 noyabr kuniga qadar belgilangan. Kompressor stansiyalaridagi gaz haydash agregatlarining 19 tasi mukammal, 44 tasi o'rta, 25 tasi joriy ta'mirlandi. 334 ta yordamchi texnologik jihozlar, AVO nasoslar, kompressorlar va boshqalar rejali ta'mirlanib, texnik xizmat ko'rsatishlari bajarildi. Yer osti texnologik quvurlarining 137 tasi 7 ta qismi ochilib texnik ko'rikdan o'tkazildi. Gaz haydash agregatlaridagi kompleks havoni tayyorlash uskunasidagi 380 ta havo filtrlari almashtirildi. Gazni yer osti saqlash inshootlariga joriy yilning 12 oktyabr holatiga 3 milliard 62 million 600 ming m3 yoki yillik rejaga nisbatan 106% tabiiy gaz jamlandi. Bunda Xo'jaobod gaz saqlash omboriga 822 million 400 ming m3, gazli gaz omboriga 2 milliard 240 million m3 tabiiy gaz jamlandi. 1513 dona avtotransfer maxsus texnikalarga texnik xizmat ko'rsatildi va ta'mirlandi. 612 dona avtoshina va selxo shinalar almashtirildi. 204 ta akkumulyatorlar almashtirildi. Avariyaviy holatlarni tezkorlik bilan bartaraf etish maqsadida turli diametrdagi po'lat quvurlardan 34340 m, adarant 45 tonna, TP22 markali moylash mahsuloti 328 tonna, izolatsiya materiallari 45 tonna, yoqilg'i moylash materiallari
76,5 tonna zahirası yaratıldı. Magistral gaz quvurlarining 236 km nuqsonli qismini kapital ta'mirlash va rekonstruksiya qilish hisobiga asosiy magistral gaz quvurlarida diametri 1020 va 1220 millili bo'lgan magistral gaz quvurlar Buxoro Ural, Gazlikogon, Jarqoq, Buxoro, Samarqand, Toshkent, SAS 2, Gazli Chimkent, Shortan Muborak, Bigirteba va Paxtakor Yangiyer magistral gaz quvurlarida ruxsat etilgan ishchi bosim ko'rsatkichlari 40 kilogram kuch santimetr kvadratga yetkazilib, tabiiy gazni o'tkazuvchanligi oshirildi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining iqtisodiyot tarmoqlari, ijtimoiy soha obyektlari va ko'p kvartirali uy-joy fondini 2021-2022 yillar kuz-qish davrida barqaror ishlashga tayyorlashni ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risida 2021 yil 17 sentyabrdagi 576-son qarori hamda Energetika vazirligi hayat majlisining 2021 yil 20 sentyabrdagi 18-son bayonnomasi ijrosini ta'minlash maqsadida O'zTransgaz aksiyadorlik jamiyatining respublika gaz transport tizimi obyektlarini 2021-2022 yillar kuz-qish davrida barqaror ishlashga tayyorlashni ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risida buyrug'i ishlab chiqildi. Mazkur buyruqqa asosan tizim korxonalaridan joriy yil 1 oktyabrga qadar 2021-2022 yillar kuz-qish davriga tayyorgarlik pasportlarini barcha rejalashtirilgan chora-tadbirlarni to'liq va sifatli bajarishni ta'minlagan holda qabul qilib olindi. Shuningdek, 2021-2022 yillar kuz-qish davrida tabiiy gaz resurslari va taqsimoti balansiga ko'ra respublika iste'molchilariga jami 28 milyar 993 milyon metr kub yoki o'tgan kuz-qish davriga nisbatan 3 milyard 27 milyon kub metr ortishi hajmlarda tabiiy gaz yetkazib berishi rejalashtirilgan. E'tiboringiz uchun rahmat.